homiladorlik har bir ayol uchun tashvishli davr bo'lishi mumkin. Ammo agarda ayollar qo'shqilar jamloqida bo'lsa, bu ular uchun o'ta qiyin. What is it like? Bu yerda hayot qanday? Like. Bu yerdagi hayot naq jahannamning o'zi. Hell, you know. Zaynab 3 oy oldin Afg'oniston urushidan qochib chiqqan. Bir necha hafta ichida uning birinchi farzandi dunyoga keladi. U qayerga yashayotganini ko'rsatdi. Bu mening chodirim. Zaynab boshqa 2 oila bilan yashaydi. Kuchli og'riq bilan nam yerda uxlashni ayting. Homilador ayolga qulay va yumshoq joy kerak bo'ladi va siz bu yerda o'zingizni xavfsiz his qilmaysiz. You don't know you are safe or not. Janjal ko'tarilganda ularni to'xtatish uchun polis yo'q. Ular bizga ham hujum qilishlari mumkin. Maybe they attack us. How do you feel about maybe? Agarda chaqaloqingiz shu yerda dunyoga kelgudek bo'lsa, nima qilasiz? My baby. Bu yerda chaqalog'im bilan qanday yashayman bilmayman. Bu vaqtda o'ylasam ko'zlarimga yosh keladi. Men bu yerda bo'lishni xohlamayman. Lesbosga kelganlarning aksariyati Afg'oniston, Suriya va Iroq urushidan qochayotganlardir. Ular hukumat nazoratidagi Moryo jamlog'iga bosh urishmoqda. Jamloq allaqachon minglab muhojirlar bilan to'lib toshgan. Ba'zi oilalar oylardan beri boshpana so'rab qilgan murojaatlariga javob kutishmoqda. Ayollar va bolalar klinikida murojaat qilganlar sonu sanoqsiz. Bu oilalar ertalabdan beri navbatda turishibdi. Bu homila ayollar, yaqinda farzand ko'rgan ayollar va bolalar uchun mo'ljallangan asosiy klinik. Shifokorlarga ko'ra, ular har oy yuzlab homilador ayollarni qabul qilishadi. Agarda bu ayollar tug'ishlaridan oldin oroldan ko'chirilmasa, ular mahalliy kasalxonada tug'ishlariga to'g'ri keladi va to'g'ri iflos va xatali jamloqqa jo'natiladi. Martin jamloqdagi ayollar uchun kam sondagi qobilalardan biri. Yosh onalar bolalari dunyoga kelgandan keyin yana qayta iflos ba'zan butli chodirlarga borib yashashadi. Harorat tushib ketarkan yangi tug'ilgan chaqaloqlar sina bag'al bo'lishadi. Bu esa bu yerdagi hayotning achchiq haqiqatidir. 200 kishiga bitta hojatxona to'g'ri keladi. Bu Yevropa, bunga aql bovar qilmaydi. Hatto bu chorasi sharoitda ham yangi hayot, yangi umid olib keladi. Saida 3 haftalik bolasi Suhayl bilan tibbiy ko'rikdan o'tish uchun kelgan. Ikkisining ham salomatligi yaxshi. Ammo 4 oy avval Afg'onistondan qochib chiqqan Saida va uning oilasi uchun bu ular kutgan hayot emas. Bu oilalar uchun hali beri bu sharoitdan chiqish oson ko'rinmaydi.